Agar siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, qanaqa bonuslarimiz bor? Avtomobillar to'liq probeg bilan tanishtirib o'tamiz. Malibu XL avtomobili o'rtacha bitta zapravka bilan 300-350 probeg yurishi mumkin. Chunki 47 talik ballon qo'yadigan bo'lsangiz bu avtomobilga. Opcheri Arizo 6 Pro avtomobili 480 dan 550 probeg berishi mumkin. Zapravka qarab kamayib ko'payadi. Bu ham 65 talik ballon bilan. 40 talik propan Damas'ga qo'yadigan bo'lsangiz, bu avtomobil 400 km sizni xizmatingizni qilib beradi. Legendarni yana bitta Damas avtomobilingizga bunga metan qo'yadigan bo'lsangiz 180 dan 200 km Malibu Premier avtomobili. Bu avtomobilimizga 65 talik qo'yadigan bo'lsangiz, o'rtacha 500 dan 550 probeg berishi mumkin. Kia Sonet avtomobiliga keladigan bo'lsak, 47 talik ballon, idealli zapchasi bilan sizga xizmat qilib beradigan kilometraji albatta 500 km yuradi. Faqatgina Kia Sonetni o'ziga tushadigan miyalardan qo'yish kerak. Ya'ni mana shu 8 ta injektorga moslashtirilgan miya. Agar bundan qo'ymaydigan bo'lsangiz, hech qachon sizda mashina aytganingizni qilmaydi va yaxshi probeg bermaydi va yurish ham muammo qilib qoladi. Xo'p, Toshkent viloyati, Qoraqalpog'iston, bu ham Toshkent, bu ham Toshkent, bu ham Toshkent. Ichkaridagi Malibumiz Buxorodan kelgan. Har qanday turdagi avtomobillarga super mega chegirma narxida propan va metan ustunovka qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz, shuning uchun obuna bo'ling. Sizga to'liq ma'lumotlar propan haqida berib o'tamiz. Sirdaryo metangaz barcha turdagi avtomobillarga super aksiyamiz yanvar oyiga berganmiz. Shoshilib qoling.